Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana sizlar bilan bugun xunojinlarimizni puli yengil, boybaslar zo'r xunojinlarimizni video обзор qilamiz. Kecha aytganimizdek, buzovlarimiz keladi deb aytgandik. So'z sifatida mana yangi fermamizga kelishni boshladi, xudo xohlasa. Akalar, layk bosib obuna bo'lib qolsanglar. Bugun 19 dekabr 2005 yil, haftaning juma kuni, hammalaringga muborak bo'lsin. Yangi fermamizdan video qilyapmiz, akalar. Layk bosib qo'llab-quvvatlab qolsanglar, narxlar bilan sekin-sekin tanishtirib o'tamiz bularni. Akalar, mana shu yerda mana shu mollarimiz 10 milliondan xayri bor. Bo'yi, bo'y pastlari 1.10. Mana yoshlarini ko'ryapsiz, betlari tip-tiniq. Mana shu 10 milliondan kam bor mana shular. Akalar. Ko'ryapsizlar. Ha, bunisini 8,5 o'tib beramiz, kam bor. Chiroyli, sog'lom. Mana shu ikkovini 8,5 million so'mdan kam bor. Akalar. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarimizni ham ekran ostiga qo'yib o'tamiz. Ha, bu 10 million kam bor bu. Telefon qilaverasizlar. So'rag'anlarga doim bo'ladi, xudo xohlasa. Yangi ferma ochilgan. Şeyda, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, akalar. Mana qo'ylarimiz ham bor. Qo'ylarni ham video qilamiz. Mana so'roqlarimiz bor, qo'chqor bor. Qo'chqorlarimiz, akalar, 4,5 milliondan xayri bor. 4,5 milliondan o'tib beramiz. Bular 4 milliondan ketaveradi bir cheki. So'roqlarimiz narxi 48 dan kam bor. Like bosib obuna bo'lib qolsanglar, videolarimizni chiqarib turamiz, kuzatib borasizlar degan umiddamiz. 4dan o'tib ham beramiz mana shu qo'ylarni, telefon qilaverasizlar, aksiya qilib beramiz. Silosni ham yegan, ko'ryapsizlar. Liboy hashakda ilimaydi.